Rossiyada o'zbekistonlik erkak 7-qavatdan tushib ketgan bolaning hayotini qutqarib qoldi. Akaga pul berdim, mana pul. Nima qilish kerak? Buni ma'mura qilish kerak. Dadasi! Dadasi! O'tiringda! O'tiringda! Dadasi Rossiyaga ketasiz. Hozir ketasiz. Borib stroyga ham ishlamaysiz. Suvarchilik ham, malyarlik ham qilmaysiz. Dvornik bo'lasiz. Mana Xayrilla tepadan bolani ushlab olib, qarang, milliarder bo'lib ketdi. Siz ham dvornik bo'lib, faqat yuqoriga qarang, tepaga qarang. Biror nima tushib ketsa, shartda olib oling, xo'p, yuqoriga qarang. Dadasi. Umidim sizdan katta. Boy bo'lib ketsak, mana uylarni qaytadan remont qildiramiz. Yuqoriga. Dadasi, remont qilamiz. Yuqoriga qarang, dadasi. Ha. Topishgan almashtirib. Ay, boy bo'lib ketsangiz o'shandan tufli olasiz. Yuqoriga dadasi. Yuqoriga qarang. Ana dadasi, nima qildi? Ildingizmi? Tushmadimi? Bugun hammi? Mayli dadasi, yuqoriga qarang. Noumid shayton. Umidimiz katta sizdan. Hammaga kulgan baxt meni yerimga kulmaydi. Basharayamizmi? Kuladigan bashar emasda. Ana dadasi, tushdimi? Tushmadimi? Nimaga hammaga tushgan narsa sizga tushmaydi? Yuqoriga qarang, yaxshiroq qarab yuring dadasi. Ana tushyapti. Ana. Nima ekan bu? Axlat tushibdi-ku. Hech bo'lmasa bir pishak tushsa ham mayli edi. Now down, you can bring